Bu videoni tarqatib, obuna bo'lmaganlar bir kunga bo'lsa ham obuna bo'lib tursalaring, 3,5 million bo'lishim bilan men sizlarga va'da beramanki, 3 million 600 bo'lmagunimcha cho'lgami yoki o'rmongami borib efirni o'chirmasdan sizlarga jonli efir qilaman. 3 million 600 bo'lmagunimcha, do'stlar. Va'da berdimmi, har doim bajarganman. Bu safar ham bajaraman, do'stlar. Oxirgi shart, agar bu bajarilsa, agar o'chirmasdan efir qila olsam, 3 million 600 bo'lguncha man keyin Hindistonga yo'l olamiz. Bilol bilan birgalikda. Do'stlar, hozir men Abu Dabidaman. Давай, videoni tarqatinglar. 3,5 million bo'lib qolishimga, 3 million 500 bo'lib qolishimga ozgina qoldi. Qachon 600 bo'lsa, keyin biz shartni tugatib Hindistonga yo'l olamiz. Videoni tarqatib yuboringlar, do'stlar. Keyin yozib ketinglar. O'rmonda bo'lsinmi, cho'lda bo'lsinmi? Men hammasiga ko'nikkanman, chidayman inshaalloh. Kuzatinglar, do'stlar, sizlarni Hindistonga tayyorgarlik ko'rish kerak. Bilasizlar, Hindistonda yurish qiyin. Shu sababli cho'ldami yoki o'rmonda.